Bir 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 Qurbon aka, meniki ishlamayapti. Maktabimizni jon va xon yigitlaridan xitoycha lezginka raqsi. Marhamat. Chegarada turasiz mardona, mening ismim Popona. Qo'lingizda avtomat, sovchilar bo'lsa biznikiga marhamat. O'taverasizlar choy poy bo'lsa, marhamat. Qanaqa sovchilar? Leytenant uyga marhamat edi. Tushunmadim, poponim, qanaqa sovchilar? Nima deyapsan sen? Qayta- Sevgimni nima qilsin? Shoha, jangni yorib tashlading lekin. Lezvinkanichi? Yirtib tashlading. Poponim ishlasa esingdan chiqmadimi? Sanga 14-yanvarga Barbie очиститель olib keluvdim. Nima qilaman buni? Ana dog' bosishayotgan kiyimlaring bor-ku, dog'larni ketkazib beradi. Oq kiyimlarni oqartiradimi? Allergiyam chaqirmaydi. Hay, achka! Uy, onam! Uydagi parashotni nimaga olib chiqib ketding, ha? Bo'ynigalang uzilgur. Ya, mana unga berib qo'ydimiz, yoqqa ol. Hey, dadangni kirini yuvaman deb men uyda sarsan. O'ldi dadang kelyapti, jishtir tez. Ol, falokat. Assalomu alaykum dada. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya men deding. Men dadasi. Uning salyonning salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Po'rillatmasdan yech. Chapillamasdan ye ovqatni. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqqa. Chapillama kuchuk, chapillama. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulcha ko'tarib kelyapti. Bor, olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jilayapman. Qayda yuribsan? Bola jig'layotibdi-ku. Lalaka tagliklar olib keldim. Nima edi u? A bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki taglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, по полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 лошади поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? Uni agar ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi kulasan? Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Ya bitta bitta gapiringizlar, ey. Mana bolam bog'chaga olib boryapman. Joy yo'q deyapti. Hal qilib beringlar shuni. Ha, go'sht muammo bo'lyapti. Narx ko'tarilib ketgan. Chetdan bemaza go'sht olib kiryapsizlar. Bo'ldi. Men hokimning yordamchisini yordamchisini yordamchisi bo'laman. Bu yordamchim hozir hamma kamchiliklarni bloknotiga yozyapti. Buni yuqoriga shunday topshiramiz, hamma muammolar hal bo'ladi. Menga qarang, men diplomim bor, hunarim bor. Bo'ldi, sizga ish kerakmi? Yo'q, menga er kerak. Срочно iloji bormi? Bitta bo'lsin, zo'rdan bo'lsin, onasini emsin, yozing. Yaz. Mayli, hokimning yordamchisini yordamchisi, bu mahallaning kamchiliklari qachon hal bo'ladi endi? Rais bu. Xalqni dardini bloknotga yozib qo'ydik. Endi shunday yuqoriga topshiramiz, bir pasda hal bo'ladi. Qamariddin aka, bloknot yo'q-ku. Qanday yo'q bo'ladi? Shu mahallada qoldi, uni ayning magur. Sen jinnimisan? Qanday xalqni dardini ko'chada qoldirasan? Top bloknotni qayerda ham qochirding? Sirtamat. E, tug'ilganingda miyangni o'zing qilganmidi? Voy yordamchini yordamchisi. Bizni masala nima bo'ldi? Nima edi siz masala? Go'sht. Ha, o'sha kun sizni masalangizni bloknotga yozgandik-ku. Bloknot уже tegishli tashkilotlarga kiryapti. Ha, kirganda ham yomon kiryapti. Qog'oz ber, qog'oz. Ber, qog'oz yo'q ekan. Bolaligingda kindigingni to'g'ri kesganmidi sani? Ha, hokim yordamchisini yordamchisi. A, bizni bog'cha masala nima bo'ldi, bloknotga yozgandingiz? Sizni masalangiz hozir yuqorida shunaqangi yonyapti. Yonganda ham yomon yonyapti. Yomon yonyapti lekin. To'g'risini ayt, qancha berib kirgansan ishga? E, mulla aka, biz заказ nima bo'ldi? Nima edi san заказ ing? Yerda o'lsin. Menga свет ham kerak emas, gaz ham kerak emas. Bitta чётко yer topib beringlar, iloji bormi? Endi yaxshi yer kelmadi hali. Hech chiqmayapti lekin. Yuqoriga заказ berganmiz. Yaxshisi kelsa aytamiz. Xo'p, singilcha. To'xtanglar! Mana o'sha bloknot toshma tualetdan chiqdi. Bu bloknotga ishonib qovurmanglar. Mana 15-yanvardan boshlab aholi va qishloq xo'jaligini onlayn ro'yxatga olish boshlandi. A, u nima qilib beradi uning? Mana senga bog'cha yetishmayotdimi? Shuni oilaviy ahvolingda nechta bolang borligini kiritasan, yetishmayotgan joylarga bog'chalar quriladi. Mana sani go'sht problema qilayotdingmi? Qancha yering bor, nechta moling bor, shuni kiritasan, shunga qarab masalalar ko'rib chiqiladi. A, mana rivojlanayotgan davlatlar ham har 10 yilda mana shunaqa ro'yxatdan o'tadi. Sizlar ham onlayn ro'yxatdan o'tinglar. E, to'xtanglar, to'xtanglar. Yer nima bo'ldi, topib bermaysizmi? Ana ketadi, singlim. Hozir yurtimiz bor-ku, rivojlanish bilan bandda. Biz hamma ishimizni tashlaymiz, senga er qidiramiz, xo'pmi? Yer nima bo'ldi? Enangni eri bo'ldi, enangni eri bo'ldi. Erchi? Ersirab o'l. Bir nima qilinglar mana uni. Yer kerak. Ya o'l.